Assalomu alaykum, hurmatli suhbatdosh. Bugun imtihondan albatta o'tasiz, agar deb nomlangan video treningimizni 3-chi sabog'ini o'tib tushuntirib beraman. Oldingi sabog'da siz o'z imkoniyatingizni, bilimingizni real baholashingiz kerakligini, ya'ni haddan ortiq past va yana o'sha bor narsadan balandroq baholab olish noto'g'ri ekanligini tushuntirib bergan edim. Bugun bilimlaringizdan foydalana olish nima degani degan savolga javob beramiz. Ya'ni siz imtihonga kirasiz. Imtihonga kirishdan oldin bor bilimlaringizni foydalana olishingizga ishonishingiz kerak. O'sha paytda diqqatingiz, xotirangiz bor bilimlaringizni miyangizdan olib sizga eslata olishiga ishonishingiz kerak. Mana shu haqda bugungi sabog'imizda bilim beraman. Bilim kuchmi? Bilim kuch emas, agar undan foydalana olmasangiz. U bilim sizda yotgan bir narsa. Agar undan foydalana olmasangiz, u kuch emas. Bilim qachon kuchga aylanadi? Qachon undan siz foydalana olsangiz. Bilimni ishlata bilish haqiqiy kuch. Bilim inson hayotda o'z o'rnini topishiga bir yo'llanma xolos. Maktabda, kollejda, oliy o'quv yurtlarida tahsil olasiz. Mustaqil tarzda o'qib, o'rganasiz. Ana shu o'rganganlaringizni kuchga aylantirish kerak. Bunda insonga iroda, jur'at, g'ayrat, shijoat, matonat, yengilmaslik kabi ichki kuchlar zarur bo'ladi. Agar shu ichki kuchlar mavjud bo'lsa, bilim ularni yanada rivojlantiradi. Ya'ni bilim ya'ni bilimli inson ilmiga tayanib o'zini yanada jur'atliroq, dadilroq his etadi. Agar siz bilimga tayanmasdan jur'atli bo'lmoqchi bo'lsangiz, bu sizni o'sha paytda yo'q bilimlarni qanaqa qilib topishga undaydi. Shpagatga qidirishga, kimgadir suyanishga undaydi. Bilimli inson faqat mana shu insonga ishonadi. Ya'ni o'ziga ishonadi. Bilimli inson o'zini miyasining ichidagi imkoniyatga ishonadi. O'rtog'idan so'rab olishga, shpargalkani topib ko'rib olishga, kimdandir aytishini kutib o'tirishga emas. Bilim qachon kuchga aylanadi? Qachonki u sizning ichida yashiringan bo'lsa va yashiringan bilimni o'z vaqtida to'g'ri foydalanishni bilolsangiz, mana shu haqiqiy sizning kuchingiz, shijoatingiz, irodangiz, xotirangiz yengilmasligingizdir. O'qish ishda bo'ladigan imtihonlardan o'tadiganlar oramizda ko'p. Ammo hayot sinovlarida qoqiladiganlar undan ham ko'p. Ya'ni sizning bilimlaringiz sizni baxtli qilishi kerak. Uning uchun siz undan foydalana olishingizga 100% ishonishingiz lozim. Demak, faqat kitoblarda joy bo'lgan bilimlarni emas, hayot haqidagi bilimlarni ham o'qish va o'qish zarur. Hayot bilimlari bu kitobdan olgan bilimlaringizni hayotga tatbiq eta olishingizdir. Bilim shohona taxt. Bilim sizdan hech kim tortib olmaydigan bebaho boylik. Bilim sizni hurmat pog'onasiga ko'tara oladigan ehtirom. Bilim bu sizga berilgan yuksak unvon. O'zingizga qarang bir. Qancha mehnat qildingiz? Necha yil maktabda o'qidingiz? Harfni rejalab o'qib, keyin insho yozish darajasiga bordingiz. Matematikadan 1-2 deb yurgan paytingizdan boshlab, hozir oliy matematika darajasidagi misollarni ham yechadigan bo'ldingiz. Bu sizning haqiqiy bilimingiz edi. Uni endi foydalana olishingiz bu sizning jur'atingiz, irodangiz, o'zingizga bo'lgan ishonch, mana shu
insonga tayanish, ya'ni inson o'ziga tayanish kerakligini tushunib olishi haqiqiy ilmdir. Endi ilmni imtihondan o'tkazayotgan payt stress bo'ladi deyishadi. Ancha stress haqida men biroz tushuncha beraman. Imtihondan oldin bo'ladigan qo'rquv bu stress holati deyiladi. Stress yaxshimi yomonmi? Stress yaxshi ham emas, bu yomon ham emas. U bor. Stress odamni shakllantiruvchi fiziologik holat. Ya'ni avval sening hayotingda bo'lmagan, ammo senga juda ham muhim yuksaklik beradigan bir vaziyat kelyapti deydi stress. Stress bu insonni o'sha muammoni yecha olamanmi, yecha olmaymanmi deb oldiga qo'ygan savolidir. Mana shuni otini stress deyiladi. Stress qaror qabul qilishga undovchi jarayon. Stress adashishga to'g'ri qadam bosishga undaydigan chorlov. Stressning oqibati qo'rquv. Qo'rquv yangi qadam qo'yishga undovchi kuch. Mana hozir siz past pog'onada turibsiz. Imtihondan keyin balandroq pog'onaga ko'tariladi. Mana shuni orasida sizga savol beriladi. Yecha olasanmi? Mana shu muammoni yechishga ichingda kuch bormi degan savol beradi miya. Mana shuni otini biz stress deb ataymiz. Stress yomon emas, yana bir marta aytaman. Stressning yomon oqibatlari bor. Ya'ni yurakni urdirib yuborishi, qo'lni qaltirashi, ichida qaltiroq tutishi, boshi og'rib qolishi, hojatxonaga yugurib qoladigan holatni, vaziyatni paydo bo'lishi mana shu stressning yomon oqibati. Sizga yomon fikrni kelishi mana stressning yomon oqibati. Stressning yaxshi sizga kuch bag'ishlovchi oqibati esa siz qaror qabul qilasiz, bo'ldi, o'taman deysiz. Hayotda stressdan qochib, panikka kirib, issiq stressi va sovuq stressidan o'zini asrab yashaydigan insonlar yo'q. Uning iloji yo'q chunki. Hayotingizda har bir minutida stress paydo bo'lishi mumkin. Ammo uni yengishingiz kerak. Ana shu yengish sizni bir pog'ona tepaga ko'taradi. Yengish uchun qaror qabul qilish bu qo'rquvni yengib o'tib qo'rqmaslik paydo qilish bilan baholanadi. Bu kuch qudratli bo'lsa-yu, uni hayotga tatbiq etish uchun ichki resurslar yetmasa, qo'rquv vahimaga aylanadi. Qo'rquv insonni ushbu vaziyatdan yechim topishga undaydi va oxir oqibat dadillik, jur'atni paydo qiladi. Umuman hayotda har sohada siz uchun notanish bo'lgan inson, holat, buyum sizni cho'chitadi. Agar ular bilan tanishsangiz, do'stlashsangiz, odamlar ham, voqea hodisalar ham, narsa buyumlar ham o'zingizdek bo'lib qoladi va siz ulardan qo'rqmay qolasiz. Har bitta yangilik insonga bir mahrumlik bag'ishlaydi. U stress, u qo'rquv bag'ishlaydi. Imtihon paytida o'shadagi o'qituvchilar sizga ko'zingizga bir qo'rqinchli ko'rinadi. Bilib qo'ying, ular dushman emas sizga. Imtihon payti savollar xuddi siz bilmaydigandek ko'rinadi. Bilib qo'ying, ular sizni do'stingiz, u har kuni o'qib yurgan narsalaringiz ular. O'zbekiston qonunida maktab, kollej, litsey, institutlarda o'qitilayotgan bilimlar asosidagina imtihon olinadi. Standartlar maktab darsliklari berilgan, o'shandan tashqaridan savol berilmaydi. Unga 100% ishonch hosil qilib imtihonga tayyorlanishingizni tavsiya etaman. Insonning ulg'ayish davrida hatto har bir yoshda o'ziga xos qo'rquv hissi bor. Masalan, bog'cha bola she'r aytishdan qo'rqadi. Maktabdagi o'quvchi do'stiga chiqib gapirishdan qo'rqqanlarini eslang. Undan keyin o'smir qiz
maktabni bitirib kollejga kirishdan qo'rqadi. Undan keyin ishga ishlab keta olamanmi deb qo'rqadi. Mana shularning hammasi tabiiy. Tabiatning qonunlari asosida ketma-ketlik bilan amalga oshiriladi. Bog'cha bola she'r aytib ko'radi va o'zidan xursand bo'lib ketadi. Qo'rquv hech narsaga arzimadi-ku. Men aytdim-ku, endi har safar ashular she'r aytaveradi. Maktabga chiqib, doskaga chiqib, imtihonga javob bera olgan o'sha o'quvchi bu unaqa qo'rqinchli narsa emasligini bir martasiga tushunib yetadi. Demak, imtihon insonni o'ziga suyanishga, ishonishga o'rgatadigan bir dono muallim ekan. Imtihon sizni chaqiradi. Imtihon sizga muhr beradi. Imtihon o'zingga ishon degan vaziyatni paydo qiladi. Imtihondan albatta o'tasiz. Bo'ldi. Bo'ldi. Yana uchib qoldim.